Assalomu alaykum, hurmatli televizor ko'rguvchilar. Ko'rayotganingizlar Erkin Asiya radiosining haftalik xabarlar programmasi. Mazkur programmamizda mush bir hafta jarayonida Uyg'urlarga doir berilgan bir qism muhim xabarlarimizni eslatib o'tmoqchimiz. Men Gulchehra. Urumchi shahrlik Farfruzavti aholilar rayonida o'ltirishliq Orzugul Mamat doirlarning yuzini ichib etish buyrug'iga bo'ysunmaganligi uchun uning ijara olib o'ltirayotgan uy pechatlangan va o'zi 3 kun ichida uyni bekorlashga majburlangan. Farfruzavti aholilar komiteti ijara uylarni boshqarish punkti buni dalilladi. Ziyoratimizni qabul qilgan punkt xodimi yuzni yopquchilarga uy ijara berilmaslik degan bir qonun bo'lmasmi buyruq bo'yicha ijro qilishga majbur ekanligini bildirdi. Tangirtog' rayonidagi yana bir aholi komitetining ismini oshkorlashni xohlamagan bir xodimi yuzni yopgan uyg'urlarning ishini bejirib bermaslik haqida buyruq borligini e'tirof qildi. Növbette Xitayning Nanjing shahrida o'tkazilayotgan 2-chi navbatlik Osiyo yoshlar tanharakat musobaqasida bir Uyg'ur yosh kumush medalga erishdi. Ma'lum bo'lishicha, musobaqaning 5-chi kuni o'tkazilgan 2000 metrlik to'siq atlab yugurish musobaqasida Uyg'ur yosh Anqarjon Ahmad kumush medalga erishgan. Anqarjon musobaqadan keyin muxbirlarga qilgan so'zida mahoratini to'liq joriy qildira olmaganligini, bundan keyin texmo japoliq mashq qildiganligini bildirgan. Bu navbatlik musobaqani Osiyo Olimpik komiteti tashkillagan bo'lib, har 4 yilda bir qitim o'tkaziladi. Xitoy saqchilari 5 iyul 40-chiligida eridan tulqagan Maram Nisa Turdini Roza Hit harpisida saqchixonaga chaqirtib, u chat eldan topshirib olgan 3061 so'm yordam pulini tortib olgan. Maram Nisa Turdi 5 iyuldan keyin g'oyib bo'lib ketgan Mamtimin Yasinning ayoli edi. Maram Nisa Turdining eridan yetim qolgan 4 balasini beqishda qiynalayotganligini anglagan Amerika Kaliforniya shtatidagi bir qism Uyg'urlar bu yillik fitrni bevosita uniga yetkazib bergan. Maram Nisa Turdi pulni topshirib 2 kundan keyin Urumchi Xotan yo'li saqchixonasiga chaqirtilib, uniga avatilgan pulning hammasi tortib olingan. Saqchilar muxbirimizning bu haqdagi savoliga javob berishdan o'zini qochirdi. Yakanda Xitoyning qurollik soqchisi bir Uyg'ur yoshqa o'q chiqirib uni eg'ir yaralandirgan. Albuki bu yoshning qandoq yaralanganligi haqida har xil uchurlar bo'lsa-mu, bir qism Xitoy soqchilari shundoq bir voqea bo'lganligi haqida xabar borligini bildirdi. Yakandagi aholilarmi voqeaning Yakandagi bir bozorda yuz berganligini, voqeada zaxmlanguvchining shu kuni doktorxonaga opirilganligini ma'lum qildi. Yakanlik bir kishining bayon qilishicha, voqea yuz bergan kuni to'qchilik bilan shug'ullanadigan bir Uyg'ur yosh motosiklet bilan cho'ng yo'lda ketayotganda uning motosikletni besib olgan shotisi bir soqchi avtomobilga tegib ketgan. Natijada soqchi bilan bu yosh urushib qolgan. Keyin Xitoy soqchisi qurolni chiqarib Uyg'ur yoshni otgan. Doirlarning soqchi zo'ravonligiga oid bu voqeani jimjitlik bisqitirib yotganligi faraz qilinmoqda. Turpan shaharlik islom jamiyatining muavin raisi Xitoyning islom dinini sotsializmga moslashtirish chaqirig'iga aktiv ayg'ashguchi Abdurahim Damulla 14 avgust kechda ishigining oldida pichoqlab o'ldirilgan. Ma'lum bo'lishicha Abdurahim Damulla 26 iyun pichan Lukchinda yuz bergan Xitoy saqchixonasiga hujum qilish voqeasini terrorlik bilan ayblagan. Bu haqda ziyoratimizni qabul qilgan hukumat xodimining bildirishicha Abdurahim Damulla Turpan Qozixon masjidining xotibi, Turpan shaharlik islom jamiyatining muavin raisi, shaharlik siyosiy kengash va viloyatlik siyosiy kengashining hay'at a'zosi ekan. Ma'lum bo'lishicha Abdurahim Damulla yana 2006 yildan buyon 3 qitim 5 yaxshi dinni zot. U imomlik qilgan masjid bo'lsa 5 yaxshi dinni faoliyat so'rini bo'lib taqdirlangan. Hurmatli televizor ko'rguvchilar, yuqorida Erkin Asiya radiosining 4 televiziyasini ko'rdinglar. Kelar hafta ko'rishguncha, omon bo'lasizlar.